Demek brotherlar ko'zini oching. Nima uchun bular g'imirlab qoldi? Ozodlikda bitta shvabra chiqib olib, O'zbekistondagi qurilishlar, boshqa narsa haqida pul saplab informatsiya tarqatyapti. Mana yana qaytib aytib qo'yay. Zolimga qarshiman, birovning haqqini yeganga qarshiman, lekin O'zbekistondagi muammoni tashqaridan yechimi yo'q. Buni ham bilib qo'yish kerak. O'zbekistonda yashayapsanmi? Tashqariga chiqib olib, tashqaridagi odamlarga O'zbekiston muammolarini tarqatyapsanmi? Demak, xiyonatdan nasibang bor. Xiyonatdan nasibasi bor. O'zingiz faras qiling, oilangizdagi muammoni qo'shniga aytib berayotgan o'g'il kim u? Kim u? Oiladagi muammoni men yechaman, men otaman men. O'g'limmi, qizimmi, ayolimmi muammosini men yechaman. Qo'shnimi yechib beradi u. Endi oilamda bir kişi xiyonat qilib ko'chaga chiqib ketib har xil gapni gapirsa, u haqida savol bo'lsa aytaman, yo'q, buni gapi gapmas deyman. Bu meni oilamdagi muammoni tashqariga sotyapti, xiyonat qilyapti bu. Xiyonat qilyapti. Bo'lishi mumkin, oilaning ichida har xil holat bo'lishi mumkin. Lut alayhi salatu vasallamni oilasida bo'lgani problema, muammo bo'lgan. Ayoli xoin bo'lgan, xoina bo'lgan. Tashqariga chiqib, oilaning ichidagi mehmonlarni sotgan. Uni oqlashimiz kerakmi? Ha, bu bobo murodlar o'shani oqlashimizni xohlaydi. Nimaga? Qudrat bobojon oqlansa, 2-chi, 5-chi, 10-chi etapda O'zbekistonga LGBTni rasmiylashtiradi bular. Siyosiy iroda yashiringan orqasida bularni urinishi, harakatlari shundan iborat.